Alo. Alo. Kim o meni telefon qilgan ekan жаңа? Hech kim telefon qilgan yo'q. Kim? Hech kim telefon qilgan yo'q. Ya o'lishmaymisan? Ha? Kimsan emasam? Tushunmadim. Mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Hech kim telefon qilgan yo'q bu nomerga. Ha, men endi talat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan, bilmasang bu nomerga. Ko'zing ochsa, sen tuzuk bo'lsang, nima kerak nomerda telefon qilasan? Endi talat qilaman deb yotgandim. Talat qilaman. O'ylab ketmaysanmi menga? O'zim bu nomerni bilmasang, kimsan o'zi sen? Onangni jegir, iskirisi nomerda nima uchun chiqasan? Ochiqcha nomeringda chiq. Yebjanda shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim. Ey, nangni sikay sening. Endi talat qilib chiqayin deb keldim. Ey, nangni sikay sening. Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? Ya, enangni sikay o'zing iskirisi nomerda chiqyapsan-ku. Nimaga yana qo'taq kiran qilasan? Jonga chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi, mana ko'takashga kim qayerda nomerlar? Enangning omini yersan shu gapingni, enangni sikay sening. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Ey, nang nomeri.